Assalomu alaykum jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Toshkent viloyati bosh imom xatibi 44 yoshida vafot etdi. Toshkent viloyati bosh imom xatibi Xayrulloh domla Turmatov vafot etdi. O'zbekiston musulmonlar idorasi xabar bermoqda. Xayrulloh domla Turmatov Imom Buxoriy nomidagi Toshkent islom institutida ta'lim olgan. Mehnat faoliyati davomida Toshkent viloyatidagi Chetsu, Qorabog', Zangiota jome masjidlari imom xatibi, Angren shahri bosh imom xatibi va Toshkent viloyati bosh imom xatibi vazifalarini fidokorona xizmat qilgan. U 1976-yilning 16-avgust kuni Toshkent viloyati Angren shahrida tavallud topgan. 1994-2003-yil Toshkent viloyati Ohangaron tumani Chetsu jome masjidi imom xatibi hamda Toshkent viloyati Ohangaron tumani 20-sonli umumta'lim maktab o'qituvchisi bo'lgan. 1998-2003-yillari Toshkent viloyati pedagogika instituti talabasi bo'lgan. 2000-2001-yillarda Toshkent islom instituti talabasi bo'lgan. Xayrulloh domla Turmatovga ulamolar, imom xatiblar, imom noiblar, jome masjidlardagi har bir mas'ul xodim hamda qalblari Allohning baytiga bog'langan qadrli insonlarning ehtiromiga baland va yuksak edi. Faoliyatlari davomida jome masjidlarni obod va ko'rkam namozxonalarni ibodat qilishlari uchun munosib va zamonaviy shart-sharoitlarga ega bo'lish yo'lida tinim bilmay mehnat qilayotgan edilar, deyiladi xabarda. Shuningdek, Vazirlar Mahkamasi huzuridagi din ishlari bo'yicha qo'mita ham Xayrulloh domla Turmatovning yaqinlari va oila a'zolariga hamdardlik bildiradi. Biz ham kanalimiz nomidan oila a'zolariga hamdardlik bildirib, sabr qanoat tilab qolamiz. Kecha mana siz domla, men sizni nima uchun hurmat qilaman? Kecha shunday chiroyli suradan nasr olib keldingiz, men sizdan minnatdorman. Tushunmagan odamga televizorda chiqay oddiy til bilan tushuntirdingiz shu narsalar. Kitob ko'p o'qiysiz. O'zingiz ustida ishlaysiz. Kitob o'qigan, o'zining ustida ishlagan odam u qanot bo'ladi u odamda. U bilasizmi, hamma narsaga befarq bo'lmaydi. Uni kuchi nimada, bilimida bo'ladi. Shuning uchun hech kimni pisand qilmaydi. Kattalarga xushomad qilmaydi. Uni bilimi bor. Ilmi bor. Mana nima uchun kitob o'qinglar, xudo xayrlarini. Kitob o'qisalaring savol berishni bilasizlar.